Serquyoshda Otepadi. Ana. Uxti sal qoldi. Hozir gol yeyishardi bular. Eldor Shomurodovga. Eldor Shomurodov oldi. Nima tepyapti ikkini? Olib bormasdan. O, yaxshi, yaxshi. Hujumda O'zbekiston. O'zbeksiylar. Voy kal. Sen cholding. Meni ko'rmadi deb o'yladingmi? Sen cholding. Senga sariq. Menga una bijir-bijir qilmag'in. Брат, ko'ryapsanmi Iskandarovni? Ishidan, o'qishidan bo'shab kelgan menga mana shuncha o'zbek. Ya, va, нормальный, нормальный, нормальный. O'yin, o'yin halol oldi. To'pga tashladi-yu. Ketdi chap tomondan hujum. Chap. Oy! Брат, ko'ryapsanmi? Dumalatib yubording sen, ey sen. Sen runner. Sen runner, senga sariq. Bugun Lopoyinga sariq. Sol, o'zbek, sol. Do, ana, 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 mash kerakmidi sizlarga? Mash kerakmidi? Ey! Husanov da. Hasanov ekan. Hasanovmi? E, unaqasi ham bormi hali? Yo, gol! Yo, gol! O'ng tomondan hujum qilishyapti. Давай, Husanov. Давай, Husanov. Ekiver, ekiver, oyog'ini buhiver. Buhiver oyog'ini. Buhi bukish shakmas ekan, ey. O, ey! Fol. Senga fol. Senga fol, sariq. Dumalatib yubordim Husanovni. Husanovni ya. Husanovni dumalatib qo'yding ya. Bu Hasanovmi? Yo, qanaqasiga Hasanov? Husanov emasmidi? Ha, mayli. Yana bitta gol. Yana bitta gol. What the hell? O'zbekiston olg'a.